Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan Logop AirPods'ini sifat darajasini va mikrofonini tekshiramiz. Assalomu alaykum do'stlar. Hozir mana Telegram'ga ovozimizni yozyapmiz. Past ovozda ham gapirdim, baland ovozda ham gapiryapman. Odatda shunaqa gaplashiladi do'stlar bilan telefonda gaplashilsa. Ko'p AirPods'lar past gapirsangiz mikrofoni yozmaydi. Men shuning uchun ham past gapirib ko'rdim, qani qanchalik darajada eshitiladi. AirPods'ni joyiga soldik va endi o'sha yozilgan ovozni eshitib tekshirib ko'ramiz. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan Logop AirPods'ni sifat darajasi va mikrofonini tekshiramiz. Assalomu alaykum do'stlar. Hozir mana Telegram'ga menimcha sizlarga sifati uchun tushunarli bo'ldi. Agar men telefonda gaplashganimda sizda samnenya bo'lishi mumkin. Ikkita kamera olish kerak, uni bir-biriga ulash kerak, montaj. Hech qanaqa montajsiz hozir AirPods'ning mikrofonini sifatini ko'rsatib berdik. Endi Logop AirPods'ning zaryadi qanchaga yetadi? Bu sinovga juda katta vaqtimiz ketdi. Tinimsiz ravishda YouTube sahifasida video qo'yib qo'yildi va ro'parosa 5 soat ko'rilganda AirPods'ning zaryadi 58-59% atrofida qoldi, do'stlar. 5 soatda qilita 50% zaryad, 40% zaryad ketyapti. Bu AirPods uchun juda ham zo'r degani. Lubo AirPods, Holcomm'niki, Inkart'niki, AirPods'ki, Dubai'niki bitta shu tinimsiz eshitganingizda 2 soat, 3 soat ketadi. Original AirPods'ga ham 5 soat yetadi deb Apple tomonidan xabarlar chiqarilgan edi. Mana Dubai bilan solishtirib ko'rsangiz, case'lari ham juda ham zo'r ochilib yopilyapti. AirPods Logop AirPods 2 bilan birda farqi biz tekshirib ko'rdik. Faqat shu past gapirganingizda bu sal pastroq chiqaryapti, ikkisida balandroq chiqaryapti. I ovoz uchanasi ham muzikalarda ham ikkalasi ham mo'shni chiqyapti. 399 ming Logop AirPods, Logop AirPods 2 550 ming so'mdan bemalol xarid qilishingiz mumkin. 30 kun sifatiga garantiya beriladi. Mazza qilib ishlatasiz. 10 kun, 15 kun ishlatganingizdan keyin qanaqadir guluklar bo'lib qolishi mumkin bir xil AirPods'larni olsangiz, bularda shunaqa holat kuzatilmaydi, xudo xolasi. Mazza qilib ishlatasizlar. Mabodo shunaqa muammolar bo'lsa ham, Smartlash servisga bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Smartlash sizga eng sifatlisini ilanadi. Ha, aytgancha quloqdan olganda avto pauza, 2 marta siz muzikani keyingisiga o'tkazish, bazaviy funksiyalarni hammasi bor do'stlar. Smartlash sizga eng yaxshilarini ulashadi. Assalomu alaykum. Sizlar bilan Ibrohim Jaminov bo'ldim.